Ben Andijon'dan Balıkçı Duman'dan geldim. Çıralı yapın. Kurtarıp çıkıp ne kımaksız bizi, ne kımaksız. Aydın YouTube'da. Muğunamda ne kımaksız kurtarıp çıkıp ne kımaksız. Bırak maşaydı prokurorlara getirsem, birbirine kilit hiç kırıkı prokurorlara. Ne doğru oynayan şey yaptı, şuna işleme yaptı da oynayayım ben de. Demek ki bitti kızı yılan taşken geliyor, barış gelin. Ona gen kreditimge, cinay grup düzüşü alıp, beni normumge, şart norma resmileştirip, kullarımı sohtalaştırıp, beni normumge kredit alıyor. Ne gibi, ne gibi, oylama. Ne gibi, ne gibi, ne Mana biz bugün Quvasoy shahar hokimini Zafar akani oldiga keldik. Qaysi prokurorlarga? Mana shu yerda ish oborayotgan, katta-katta oylik olayotgan prokurorlarga ishonchim yo'q meni. Ishonmay qoldim. Chunki ko'zim bilan ko'rdim. Sabiq Zafar akani. Nima qilib birovlar pulini yedi u kishi? Chaqiring hokimni, chaqiring, chaqirib berasiz hozir. Bo'ldi, men o'tirib turing. Kesin mana shu yerga. Ha, o'tirib turing. Ey, qutchaq nima qilishmoq? O kredite undur verdim, beni sütke verirse, kim bunu nazaratıge olar? Biz ama oyduk anasını anakki, kette kette oyduk. Ne için boylardan o mu yaptı bu kreditlerdi, bunaka kreditlerdi? Ne için kembağalarga yap şey yaptı, o boylarda niyası işle geldiği için kembağalarga yap şey yaptı? Hürmetli prezidentimiz, halkta razı kıdı yapsız, hani kasıge razı bulamız, buna kılıp. Qaqş attıq odamlar pulunu hiç durgandan keyin qanday qilib biz rozi bo'lamiz bu hokimga imzo qo'yishib meni nomimga 18 million kredit olib meni oylik maoshimdan tortib yotibdi. Men hozir pulsiz ko'chada qoldim. Nima uchun bularga hech kim chora ko'rmayapti? Nimaga hech kim ularni nazoratiga olmayapti? Assalomu alaykum hurmatli kuzatuvchilar. Ayni paytda biz Andijon viloyati Baliqchi tumanidamiz. Sababi bu yerda bir ayolni murojaatiga asosan keldik. Uning murojaatida aytilishicha Farg'ona viloyati Buvayda tumanidagi Universal bankdan uni nomiga kredit rasmiylashtirilgan. Uni xabarisiz, ya'ni uni xabari yo'q. Endi plastik kartochkamni yechib olyapti. Men bexabarman bu kreditdan, men olmaganman degan da'vo bilan bizga murojaat qilyapti. Bir nechta tashkilotlarga murojaat qildim, lekin hech qanaqa natijasi bo'lmayapti. Shu yuzasidan ijtimoiy tarmoqqa hurmatli Respublika rahbariyatiga murojaat qilyapti. Marhamat, ko'rib o'zlaring xulosa qilinglar. Mana biz bugun Quvasoy shahar hokimini Zafar akani oldiga kelsak, shu o'rinbosari bunaqa pultlarni chaqirib, bizni qabul qilmaydi Zafar aka, yo'q, qo'lingdan kelganiqa deb bunaqa anaqalarni Milliy gvardiya xodimlarini chaqirib, bizni qo'rqitmoqchi bo'lyapti. Sizda iltimos prezident bizga shu yordam bering. Sizdan qattiq iltimos mana bu yerda meni onam yig'lab o'tiribdi. Onamning yoshi 65 yoshga kirgan. Sizdan iltimos mana shu Zafar akaga chora ko'rib bering. Universal bankda qanchadan qancha odamlarni qahshatib plastikdan pul tortib yotibdi. Mana shu kishini Zafar akani buyrug'i bilan. Bu Zafar aka shu Quvasoy shahar hokimi Zafar aka Universal bankda boshlig'i bo'ladi. U reja qo'ygan shu oila market do'konini ochib, mana shunchadan bir oyda reja qo'ya topshirasan. Qayda olasan pulni bu seni muammoing. Agar pulni qilmasang, seni qamayman, ishda olaman deb bir bechora ashi sotuvchi bollarni qo'rqitgan. Shu qo'rqitgandan keyin u bollar shu uni buni nomiga kredit olgan. Shu bilan meni ham nomimga kredit rasmiylashtirishibdi. Shu Zafar akani topshirig'i bilan mana hozir biz ertaman soat 5 da kelganmiz Quvasoy shahar hokimligiga. Hozir hokim yo'q, kasal. Dedi, topib bering, biz kelmasak, bugun kirmasak bo'lmaydi. Iltimos deb o'rinbosariga aytsam, o'rinbosar pul chaqirib, mana Milliy gvardiyani chaqirib, Milliy gvardiya xodimlarini chaqirib, hozir bizni qamatmoqchi bo'ldi. Sizdan iltimos, shu bizga yordam bering. Bunaqa plastikdan yechayotganlar Baliqchi tumanida necha odamlarni oyligidan qahshatib yechib olyapti mana shu kishining buyrug'i bilan.
sizden iltimos, hurmatli prezidentimiz, xalqni rozi qilyapsiz. Qanaqasiga rozi bo'lamiz? Buna qilib qaqshatdik odamlar pulini ichib turgandan keyin qanday qilib biz rozi bo'lamiz bu hokimdan? Mana shu kishi pulim ko'p meni deb turib, odamlarni pulini ko'paytirib sizdan iltimos, bizga yordam bering. Assalomu alaykum, O'zbekiston Respublikasi Bosh prokurori Nomatilla Yo'ldoshev. Men Bobo Mirzayeva Mohidil, Andijon viloyati Baliqchi tumanidanman. Men hozirda Baliqchi tuman tibbiyot birlashmasida buxgalter bo'lib ishlab kelaman. Meni sizlarga murojaatim shuki, Universal bankini korrupsion holatini ochib bermoqchiman. Men 2020 yillarda Baliqchi tuman Oila Market kredit do'konidan 2 marotaba shartnoma qilib, bu shartnomaga asosan tovarlarni olganman. O'sha paytda men pasport kopiyamni Oila Market kredit do'koniga berganman. O'sha shartnomalarga o'zim imzo chekkanman. Shunda pasport kopiyam meni Oila Market kredit do'konida qolgan. Qolgandan keyin Oila Market ish boshqaruvchisi Nuraliyev Asrorbek, Universal Bank boshlig'i hozirda Qo'soy shahar hokimi To'raqulov Zafar akani va Oila Market kredit boshqarma boshlig'i Turdaliyev Shavkatbeklarni bir oyda shu nechta odam kredit olgan bo'lsa, shu nimani bajarasan deb qistovga olganligi sababli, agar bajarmaydigan bo'lsang, ishdan haydataman seni. Senga o'sha chora ko'raman deb qo'rqitib, shu Nuraliyev Asrorda ish boshqaruvchisi bu rejani bajarishga majburlagan. Bunda keyin odamlarda uyiga borgan Asrorbek, borganda odamlar shu kredit olgan mijozlar kredit summasini oyma-oy to'lovini bera olmagan. Keyin Asrorbek shu menga aytishicha, men majbur bo'ldim sizni nomingizga 7 sentyabr 2021 yil kuni jami bank foizi bilan 18 million 821 so'm kredit olishga majbur bo'ldim. Shu u kreditni olib, men narsasini sotib, shu bermagan o'sha rejasini bajaray bu aytgan Zafar akalarda deb shu nimani pullarni tikib yubordim deb menga aytdi. O'zimiz advokatlarimiz bor, yaxshi advokatlar agar zarur bo'lsa, aka. Siz aytyapsizki, bu opa o'zi uchun olgan kredit deyapsiz. Tabada i bag'da bank yopib berish kerak deyapsiz. Bank agarda haqiqatda u opa olgan bo'lsa, nimaga yopib berish kerak, men tushunmayapman tosh aytgan. Uchun boshqani nomiga kredit qo'ygansizlar. Boshqalarni prosrochkasini yopish uchun bu otani nomiga kredit rasmiylashtirgansizlar. Oylar yopamiz deganda, lekin bunga yopilib ketdi.
Kim aşı kreditti rasmiyleştirgen ki? Nedir? Rasmiyleştirgen adam kim kreditti? Kreditti bunu rasmiyleştirgen adam. Bu taklifte bergen adam kim? Bu taklifte prasroçkanı yapış için başkalarının namiye kredit rasmiyleştirişti. Kim bergen taklifte ki? Onu hiç kim bilmez ya, uygunuz. Hayat yapar mı? Bunu boyanda aşıracağım. O kere gitti, bak yazı burası yok. Şu ama gelmem ya ona. Çünkü yüzü namaz kılıyor. Şu anı ya yazın yine. Bir de ayda ahar gitip kaldıysa o kıldı. Şu anı da ayda ahar da verirse bir şirket kaldı banka okulu koşularını namaya. Bir de ayda ahar gitip kaldıysa o kıldı. Şu anı da ayda ahar da verirse bir şirket kaldı banka okulu koşularını namaya. Bir de ayda ahar gitip kaldıysa o kıldı. Şu anı da ayda ahar da verirse bir şirket kaldı banka okulu koşularını namaya. Ay may yap yap gene doğru ki sen de sen yapılıp kaldı. Hap geçti ya. Lekin bu topshiriq bo'lgan mahar boshqa kreditlarni yopish kimdi? Kim tarafdan shu topshiriq bo'lgan aka? Kim tomonidan shu topshiriqlar bo'lgan? Başka kim? Men dedim omega narsam uchun qanday qilib to'lov to'layman desam aytdiki, endi siz dedi shu Quvasoy shahariga borib dedi, hokim Zafar aka bilan uchrashasiz. Zafar akaga dedi, holatni aytasiz dedi, hozir men dedi qarz bo'lmagan odamim qolmadi dedi. Shularni rejasini bajaraman deb dedi, men hammadan o'rtoqlarim, opa-singillarim hammadan qarz bo'ldim dedi. Keyin men hozir dedi menda to'g'risi umuman imkoniyat yo'q bu kreditni yopib berishga. Shu Zafar akaga borsangiz, Zafar aka dedi shu Universal bankni rahbari bo'ladi dedi. Keyin men 16-avgust kuni onamni olib, onam ikkalamiz Quvasoy shahriga qarab bordik. Borsak haqiqatdan qabul ekan. Borsak bizga qabuldagi bir yosh bola aytadi. Bugun nimaga keldilaring dedi shunaqa Zafar akaning oldiga keldik desak sizlar dedi Quvasoyda dedi nimasi emaslar aholisi emaslar ketinglar Andijondan Baliqchi tumanidan keldim chiroyli gapiring pul tap chiqib nima qilmoqchisiz bizni nima qilmoqchisiz ayting yo'tdang mo onamni nima qilmoqchisiz pul tap chiqib nima qilmoqchisiz ayting yo nima qiladi pul chaqirib chaqiring pulni nima qiladi pul chaqiring nima pul nima qilasiz To'xtang, mashinada turing. Yo'q, shayda turing. Nima qilasiz pul topib chiqib, nima qilmoqchisiz? Yo, nima? Nima qilasiz pul topib chiqib, ayting. Pul chaqirdi. Nima qiladi ayting? Sabring Zafar akani. Nima qilib birovlar pulini yeydi u kishi? Chaqiring hokimni, chaqiring, chaqirib berasiz hozir. Bo'ldi, bir minut o'tirib turing. Kesimlar ishiga. Ha, o'tirib turing. Ey, pul chaqirish nima qilish maqsadi? Say bola. Mana biz bugün Quvasoy shahar hokimini Zafar akani oldiga kelsak, shu o'rinbosari bunaqa pultlarni chaqirib, bizni qabul qilmaydi Zafar aka, yo'q, qo'lingdan kelganini deb bunaqa anaqalarni Milliy gvardiya xodimlarini chaqirib, bizni qo'rqitmoqchi bo'lyapti. Sizda iltimos prezident, bizga shu yordam bering. Sizdan qattiq iltimos, mana bu yerda meni onam yig'lab o'tiribdi. Onamning yoshi 65 yoshga kirgan. Sizdan iltimos, mana shu Zafar akaga chora ko'rib bering. Universal bankda qanchadan qancha odamlarni qohshatib, plastikdan pul tortib yotibdi. Mana shu kishining Zafar akaning buyrug'i bilan. Bu Zafar aka shu Quvasoy shahar hokimi Zafar aka Universal bankda boshlig'i bo'ladi. U reja qo'ygan shu Oila Market do'konini ochib, mana shunchadan bir oyda reja qo'ya topshirasan. Qaydan olasan pulni bu seni muammoing. Agar pulni qilmasang, seni qamayman. İşte olaman deb bir bechora ashi sotuvchi bollarni qo'rqitgan. Shu qo'rqitgandan keyin u bollar shu uni buni nomiga kredit olgan
Şu bilan menim nomimga kredit rasmiylashtirishibdi. Shu Zafar akaning topshirig'i bilan mana hozir biz ertaman soat 5 da kelganmiz Quvasoy shahar hokimligiga. Hozir hokim yo'q, kasal. Dedi topib bering, biz kelmasak, bugun kirmasak bo'lmaydi. Iltimos deb o'rinbosariga aytsam, o'rinbosar pul chaqirib, mana Milliy gvardiyani chaqirib, Milliy gvardiya xodimlarini chaqirib, hozir bizni qamatmoqchi bo'ldi. Sizdan iltimos, shu bizga yordam bering. Bunaqa plastikdan yechayotganlar Balxsh tumanida necha odamlarni oyligidan qaqshatib yechib olayapti mana shu kishini buyrug'i bilan. Sizda iltimos, hurmatli prezidentimiz, xalqni rozi qil deyapsiz. Qanaqasiga rozi bo'lamiz? Buna qilib qaqshatib odamlar pulini yechib turgandan keyin qanday qilib biz rozi bo'lamiz bu hokimdan? Mana shu kishi pulim ko'p meni deb turib, odamlarning pulini ko'paytirib sizdan iltimos, bizga yordam bering. Dedi, iye dedim, biz O'zbekiston Respublikasi fuqarosimiz dedim. Qabul qilsin dedim. Biz dedim, ovora bo'lib keldik. Onamda yoshi 65 ga kirayapti. Desam aytdiki, nimaga Milliy gvardiya xodimiga aytdi ishda o'zdagi. Dedi, pulni chaqir dedi, ko'sini olib chiqib tashlasin dedi. Safar aka aytdi dedi. Diyoda keyin men yig'lab bu holatni syomkaga oldim. Buni sizlarga taqdim qilaman. Keyin bitta o'rinbosar keldi-da syomka qilayotganimni ko'rib. Kelib, singlim yuring yuring mana men dedi, Zafar aka jo'natdi meni. Ishlaringni o'zim hal qilib beraman. Dedi-da xonasiga olib kirib, bitmagan ish uchun menga tashakkurnoma yozdirib oldi Zafar akani nomiga. Keyin aytdi, singlim dedi, hozir dedi, Zafar aka dedi, Shavkat bilan gaplashdi oila market boshqarma boshlig'i bilan. Hozir sizlar dedi, Baydan Nora dedi, Buvayda tumaniga borasizlar, sizlarni Shavkat kutayapti u yerda dedi. Keyin Habobda deb onam ikkimiz borib 16 avgust kuni haqiqatan Shavkatga uchradik. Shavkat bizni kutayotgan ekan oila market boshqarmasida. Borib uchradik. Shunaqa Shavkat aka, meni nomimga mana shunaqa kredit olingan ekan, men uni imzosini ham qo'ymaganman. Kreditni men olmaganman desam, bo'lmasa senim dedi, 16 sentyabrga dedi va'da beraman, yopib beraman deb aytdi Shavkat. Keyin men uni erkak kishilik lafziga ishonib uyimga qaytib keldim onam ikkimiz. Qaytib kelib, orada vaqt o'tib 7 sentyabr kuni oila market boshqarmasiga yana bordim. Sababi meni oylik plastik kartamdan yana bank pul tortib oldi. Meni olmagan kreditim uchun. Borib, Shavkat aka, siz dedim shunaqa degansiz. Sizdan iltimos, shu 16 demang, shu vaqtliroq yopib bering. Hozir tortgan pulimni qaytarib beraman degansiz. Shuni qaytarib bering desam, meni ustimdan kulib, men dedi 16 ga demaganman. Dedi keyin, dedim, siz qanaqasiga 16 ga demaysiz desam, endi senim yopilar deb meni ustimdan kulayapti. 16 mi, 20 mi, 50-chi mi sanada yopilib qolar. Kreditizam deb meni ustimdan kuldi. Keyin men uni telefonimga syomka qildim. Syomka qilayotgan vaqtimda o'ng qo'limga urdi telefonni. Bugun men nimaga telefonimning ekrani sinib ketdi. Shu nimasiga tegib, xonga tegib qo'limdan uchib. O'sha kuni mazam bo'lmasa men to'g'ri skoriga keldim. O'sha kuni shoshilinchda yotdim. 150 ga chiqib ketardi davlanam. Sababi men begona erkak kishilar hech qachon kalta yemagan edim. Olmagan kreditim uchun nima uchun bular mazasini qilib pulini oladi-yu, men buna qilib jabr ko'rishim kerak. Hozirda 16 million shu kredit qolyapti meni bo'ynimda. Men qanday qilib buni to'layman? Sizlardan iltimos, mana shu reja qo'yib shu rejani bajar deb majburlagan Quvasoy shahar hokimi To'raqulov Zafar aka, oila market boshqarma boshlig'i Turdaliyev Shavkatbeklarga qonuniy chora ko'rib berishlaringizni so'rayman. Mana o'zlari nohaq bo'lib meni 8 sentyabr kuni soat 10:45 ga sudga chaqirishda olmagan kreditni undirish maqsadida Universal Bank. Keyin men sudga borib sud jarayonida aytdim. Hurmatli sudya, meni dedim, bu kreditni olmaganman. Nima uchun meni bo'ynimga buna qilib qo'yyapti? Sizdan iltimos, shu ekspertiza xulosasi tayyorlatib, shu imzo kimnikiligini aniqlatib berishingizni so'rayman. Men dedim, bu kreditni olmaganman desam, Universal Bankda bosh yurisi Zoirjon Saminov nimaga hayron bo'ldi-da, men ikkita savol berdim Zoirjonga. Siz dedim, mana dedim,
yürüsekensiz, bankdan cidden bir faaliyet oborsayız gerek. Nime üçün dedim, sizler dedim, mücaz sıfatı da dedim, şu şartnomanı asrar apkırgen de dedim. Nime üçün dedim, menge dedim, bir ağız telefon kımadlarin. Mene dedim, mücaz sıfatı kabul kımadlarin. Şartnomanı körüp çıkıp, kemisi azoları buyurdagi. Mene çakırış gerek uzu, bank kanunu boyunca. Nimege mene çakırmadlarin. Hop dedim, sizler dedim, nime üçün dedim, imzana dedim, salıştırmadılar inşaat nomadagi imza bulan, meni pasport kopyamdagi imzana desem. Nimesi yürüs, oylanıp kaldı da, sudyaga, nime bu dedi, dava arizamızda dedi, körme kaldırışızı sorayman, deyip durup, bitti, şu an nime iltimos noma kirip de, şu bulan sud tohtadı, körme kaldıraman dedi. Nima uchun bu ko'rmay qoldiryapti? O'zlarini sira fosh bo'lishidan qo'rqayapti. Agar sud nima qilganda davom etganda men ekspertizaga berardim, ularda aybi ochilardi. Chunki bankda har bitta bankda vazifasi mijozni o'zlari qabul qilish vazifasi bo'ladi. Nimaga meni chaqirmayapti bular mijoz sifatida? Axir men ham odamman-ku. Pasport kopiya bo'lsa bo'ldimi ularga? Pul bo'lsa bo'ldimi ularga? Nima uchun buna qilib men ular deb jabr chekishim kerak? Hozir mazam yo'q, qishlarda namozda yuguraverib, tavlinam oshib hozir shu banisadan keldim, shu sizlarni nima chaqirganlar, chaqirib, iltimos menga yordam beringlar, nima qilay, ayol boshim bilan qaylarga boray deb sizlarga murojaat qildim. Meni nomimga men shu komissiya a'zolari boshqaruvchi Matoshmatov, bosh buxgalteri B. Abijonov, Universal Bank bosh huquq maslahatchisi Zasaminovlar shu meni mijoz sifatida bankga chaqirmaganligi uchun imzo namunasini pasport kopiyamdagi imzo bilan bu shartnomadagi imzo ikki xil turibdi, ikkovini solishtirmaganligi uchun qonuniy chora ko'rib berishingiz so'rayman. Va Shavkat meni urib, menga jiddiy zarar yetkazgani uchun telefonimni sindirib yuborganligi uchun buni ham chora ko'rib berishlaringizni so'rayman.